Endi bog'liq bo'lmagan hodisalar mavzusi bilan tanishamiz. Bog'liq bo'lmagan hodisalar degani nima degani? Ikkita hodisa, A va B hodisalar bog'liq bo'lmagan deyiladi. Agar A hodisaning bajarilishi, ro'y berishi B hodisaning ro'y berishi yoki ro'y bermasligiga umuman bog'liq bo'lmasa. Yoki B hodisaning ro'y berishi A hodisaning ro'y berishi yoki ro'y bermasligiga bog'liq bo'lmasa. Unda bunday hodisalar bog'liq bo'lmagan hodisalar deyiladi. Bog'liq bo'lmagan hodisalar uchun mana bunday formula o'rinli. Ularning bir vaqtda bajarilish ehtimolligi, ya'ni bir vaqtda ro'y berish ehtimolligi A hodisaning ehtimolligi ko'paytiruv B hodisaning ehtimolligiga teng. Mana bunday formula bilan topiladi. Bundan tashqari, agar A hodisaga qarama-qarshi hodisani A chizig'i bilan B hodisaga qarama-qarshi hodisani B chizig'i bilan belgilasak, bu holda ularga qarama-qarshi mana bu hodisalarning bir vaqtda ro'y berish ehtimolligi A chizig ko'paytirib B chizig. Mana bunga teng bo'ladi. Deb bog'liq bo'lmagan hodisalar uchun mana bu ikkita formula o'rinli bo'ladi. Yana shu formulalardan foydalanib quyidagi masalalarni yechamiz. Birinchi masala. Tanga 2 marta tashlanganda birinchisida gerib, ikkinchisida raqam chiqish ehtimolligini toping. Bitta tanga 2 marta tashlandi. A hodisa bilan A hodisa bilan biz birinchisida gerib chiqish ehtimolligini va hodisasini belgilaydik. B hodisa bilan ikkinchisida raqam chiqish hodisasini belgilaydik. Mana birinchisida gerib, ikkinchisida raqam. Birinchisi A, ikkinchisi B hodisa bilan belgilaydik. Tanga tashlanganda birinchisida gerib chiqishi, ikkinchisida raqam chiqishiga bog'liq emas. Shu sababli ular bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'ladi. Shu sababli biz mana bu formulani qo'llashimiz mumkin. Bu holda A, A, B, ya'ni bu hodisalar bir vaqtda bajarilish, bir vaqtda ro'y berish ehtimolligi A, A ko'paytiruv A, B ga teng. Bu ham teng. Tangada gerib chiqish ehtimolligi 1/2 ga teng. Raqam chiqish ehtimolligi 1/2 ga teng, 1/4 ga teng. Shunday qilib, birinchi masalaning javobi 1/4 ga teng ekan. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Ikkita raqamlangan kub tashlanganda birinchi kubda 3 dan kichik, ikkinchi kubda 4 dan kichik raqam chiqish ehtimolligini toping. Demak, bu yerda ham ikkita hodisani ko'ramiz. Birinchi kubda 3 dan kichik, ikkinchi kubda 4 dan kichik. Mana bu ikkita hodisani ko'ramiz. Xo'p, birinchi kubda 3 dan kichik. 3 dan kichik degani nima degani? Masalan, n kichik 3 dan. 3 dan kichik hodisasini A bilan belgilaylik. B hodisa bilan 4 dan kichik chiqish ehtimolini hodisasini belgilaylik. Bu holda A hodisasining ehtimolligini topamiz. Qachon 3 dan kichik bo'ladi? Agar 1 yoki 2 raqam tushsa, 3 dan kichik bo'ladi. Demak, A hodisasining ehtimolligi 2/ ya qulaylik yaratuvchi hodisalar soni 2 2/, barcha hodisalar soni 6 kub tashlanganda elementar hodisalar soni 2/6 1/2 ekan. Xuddi shuningdek, B hodisaning ehtimolligini ham topishimiz mumkin. 4 dan kichik raqamlar nechta? 1 2 3. 3 ta ekan. 3/6 bu 1/2 ga teng ekan. U holda mana bu formuladan biz ularning bir vaqtda bajarish, bir vaqtda ro'y berish ehtimolligini topishimiz mumkin. U teng 1/3 ko'paytirib 1/2 teng 1/6. Shunday qilib, mana bu masalaning javobi 1/6 ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. Birinchi merganning nishonga tegizish ehtimoli 0.9 ga,
ikincisini ise 0.18 ga teng. Har bir mergan bir martadan o'q otganda nishonga ikkala o'q tegishi, ikkala o'q tegmasligi, kamida bitta o'q tegishi ehtimolini toping. Va birinchisidan boshlaymiz. Ikkala o'q tegishi. Va bizga nima berilgan? Birinchi merganning nishonga tekizish ehtimoli 0.9 ga teng. Birinchi merganning nishonga tekizish hodisasini tekizish hodisasini A bilan belgilaydik. Bu holda masalaning shartiga ko'ra A hodisasining ehtimolligi 0.9 ga teng ekan. İkincisinin, yani ikinci merganning nishonga tekizish ehtimolligi 0.18 ga teng. İkinci merganning nishonga tekizish hodisasini B bilan belgilaydik. Bu holda hodisaning ehtimolligi 0.18 ga teng. Har bir mergan bir martadan o'q otganda ikkala o'q tegishi. Ikkala o'q tegishi degani nima degani? Demak, A va B hodisalar bir vaqtda bajarilsin. Demak, A B hodisaning ehtimolligini topishimiz kerak. Birinchi o'q merganning nishonga tegizishi, ikkinchi merganning nishonga tegizishi yoki tegizmasligiga bog'liq emas. Shu sababli biz bu yerda mana bu formulani qo'llashimiz mumkin. A ko'paytiruv AB teng A hodisasining ehtimolligi 0.9, B hodisasining ehtimolligi 0.8, demak 0.172 ekan. Demak shunday qilib ikkala o'qning tegishi 0.172 ga teng ekan. Endi keyingisi ikkala o'q tegmasligi. O'qni tegish ehtimolligi 0.9 ga teng. Tegmasligi A hodisasiga qarama-qarshi hodisa. Demak, dastlab qarama-qarshi hodisaning ehtimolligini topamiz. Buni biz mana bu formuladan topamiz. 1-PA. Bu ham teng 1-PA 0.9 ga teng. Demak, bu 0.1 ga teng ekan. Endi ikkala o'qning tegmasligi. İkinci merganning nishonga tegiz olmasligi. B hodisasiga teskari hodisaning ehtimolligini topamiz. 1-PB. 1-0.8. 0.7. Endi ikkala o'qni ham nishonga tegmasligi. Demak, A chiziq, ya'ni A chiziq va B chiziq hodisalarining bir vaqt bajarilishini bildiradi. Demak, birinchi o'q nishonga tegmasin va ikkinchi o'q ham nishonga tegmasin. Bu holda mana bu formuladan 0.1 ko'paytiruv 0.2 0.102. Shunday qilib, ikkinchisining javobi ikkala o'qning nishonga tegmasligi ehtimolligi 0.102 ekan. Buni ikkinchisini ham ishladik. Endi uchinchi qismi kamida bitta o'q tegishi ehtimolligini toping. Demak, endi nishonga kamida bitta o'q nishonga tegsin. Qachon kamida bitta o'q nishonga tegadi? Masalan, birinchi o'q nishonga tegsin, ya'ni A hodisa bajarilsin, ro'y bersin. B hodisa ro'y bermasin. Nishonga tekkan bo'ladi. Yoki bo'lmasa, A hodisa ro'y bermasin. Ya'ni A chiziqcha hodisa ro'y bersin. B hodisa ro'y bersin. Demak, ikkinchi merganning o'qni nishonga tekkan. Yoki bo'lmasa, A hodisa ham ro'y bersin, B hodisa ham ro'y bersin. Ya'ni ikkala o'q ham nishonga tekkan. Demak, mana bu hodisalar bajarilganda kamida bitta o'q nishonga tekkan bo'ladi. Mana bu yerda nishonga tegdi. Birinchi merganniki, ikkinchisida ikkinchi merganni o'q nishonga tegdi. Bu yerda har ikkala merganni ham nishonga tegish hodisasi ro'y berdi. Demak, biz mana buni ehtimolligini topishimiz kerak. Mana bu hodisani, mana bu 3ta hodisani yig'indisini ehtimolligini topishimiz kerak ekan. Va biz buni bu hodisani ehtimolligini topishning o'rniga dastlab bu biz mana bu formuladan foydalanamiz. Teng 1-PA chiziq B chiziq.
Yani bu hadiseye teskari hadise, mana bu hadiseye teskari hadise, mana bu hadise. Bu degani birorta ham o'q nishonga tegmasin. Birinchi o'q ham nishonga tegmasin, ikkinchi o'q ham nishonga tegmasin. Ya'ni birorta o'q nishonga tegmasin. Shu sababli biz mana bu formuladan foydalanib ehtimolini quyidagicha topamiz. 1 minus bunu quyida topdik, mana 0 butun 100'den 2'ye teng. 1 minus 0 butun 100'den 2. Bu ham teng 0 butun 98. Şöyle kalır. Kamida bitti okunun nişangıya tegişi ihtimalliği 0 butun 100'den 9'ye teng iken.